Şunday rasımlar buladı ki, ularniki o'rganimizda bunaqasi bo'lishi mumkin emas deymiz. Negaki unday holatlar fizikaning barcha qonunlariga to'g'ri kelmaydigan tarzda suratga olingan bo'ladi. Ayrim hollarda biz ularni faqatgina maxsus effektli filmlarda yoki ertaklarda ko'rgan bo'lamiz. Siz hozir ko'rayotgan suratlar esa haqiqiy bo'lib, ular fizika qonunlariga zid keladigan tarzda suratga olingan deb baholangan.